Bugun Prezident Shavkat Mirziyoyev Yangi O'zbekiston universitetida ta'lim jarayonini tashkil etishga oid taqdimot bilan tanishdi. Har bir mamlakatning taraqqiyotini, kelajagini bilimli va aqlli odamlar ta'minlaydi. Barcha sohalarda o'z oldiga katta maqsadlar qo'ygan O'zbekistonda ta'lim sifatiga, bilimli kadrlarni tarbiyalashga davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilmoqda. Hududlarda prezident maktablari va ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etildi. Bu yoshlarning bilim va salohiyatini aniqlash, ularni to'g'ri yo'naltirish bilan birga xalqimiz orasida katta intilish to'lqinini ham paydo qildi. Davlatimiz rahbari bilimli yoshlarni mamlakatimizning oltin fondi deb atagan edi. Bu yil ana shunday yosh ularning yangi avlodi maktablarni bitirmoqda. Endi ularni yurtimizda o'qitish, yoshlar uchun eng zamonaviy sharoitlar yaratish maqsadida prezidentimiz tashabbusi bilan Yangi O'zbekiston universitetiga asos solinmoqda. Bu universitet davlat oliy ta'lim muassasasi shaklida tashkil etiladi. Uning asosiy vazifalari nufuzli xorijiy o'quv yurtlarining ta'lim dasturlari asosida yuksak kasbiy bilim va malakalarga ega bo'lgan istiqbolli kadrlar tayyorlash, talabalarning intellektual qobiliyatini rivojlantirish, buning uchun har tomonlama qulay muhitni shakllantirish. Shu maqsadda yangi universitetda ta'lim jarayoni dunyoning eng nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda tashkil etiladi. Masalan, Cambridge universiteti qabul imtihonlarini o'tkazadi. Massachusetts texnologiya instituti hamda Munxen texnika universiteti bilan birgalikda o'quv reja va dasturlar ishlab chiqiladi. Shuningdek, ular ta'lim sifatini nazorat qilish, laboratoriya va kutubxonalarni to'ldirishga ko'maklashadi. Universitetda darslar o'zbek va ingliz tillarida olib boriladi. Kredit modul tizimi joriy etilib, o'qish davlat granti va to'lov kontrakti asosida amalga oshiriladi. Ushbu ta'lim maskanining o'quv binosi va kampuslari ham zamonaviy xalqaro BRIM sertifikatlariga mos bo'ladi. İlk o'quv yili shu yil sentyabrdan boshlanadi. Yangi bino qurilguncha darslar Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetining bo'sh binolarida vaqtinchalik o'tib turiladi. Iqtisodiyot tarmoqlaridagi ehtiyojlardan kelib chiqib, ilmiy tadqiqotlar olib borish, talabalarni ilmiy va innovatsion faoliyatga keng jalb etish ham universitetning asosiy vazifalaridan. Shu maqsadda dunyoning yetakchi universitetlari va ilmiy tadqiqot muassasalari bilan hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Ilmiy jurnal ta'sis etiladi. Davlatimiz rahbari universitetda qabul va ta'lim jarayonini xalqaro standartlar darajasida tashkil etish, fan, ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasini samarali yo'lga qo'yish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shuni alohida e'tirof etish kerak, universitet boshqaruviga Germaniya nufuzli ta'lim muassasalarining tajribali yetakchi professor o'qituvchilari jalb etiladi. Bu esa o'quv sifatini ta'minlaydi. Ich bin begeistert vom Konzept des Präsidenten. O'zbekiston Respublikasi prezidentining konsepsiyasi meni hayratga solmoqda. Juda ham ajoyib konsepsiya. Bu bilan yangi ta'lim tizimi yaratilmoqda. Bu tizim xalqaro miqyosda raqobatbardosh bo'lishi maqsad qilingan. Ma'lumki, O'zbekistonda prezident maktablari tashkil etilgan. Ulardan mamlakatingizdagi eng iqtidorli yoshlar izlab topilib o'qitilyapti. Bundan tashqari boshqa iste'dodli yoshlar ham ular bilan birgalikda yangi tashkil etilayotgan universitetda tahsil olishga muvaffaq bo'ladilar. Aynan shunday maktab so'ngra universitet shaklidagi samarali tizimni dunyoning boshqa mamlakatlarida ko'rmaganman. Bu orqali yurtingiz yoshlari o'z iqtidorlarini vataningiz taraqqiyotiga safarbar etishlariga zamin yaratilmoqda. Yangi bu ta'lim dargohining faxriy prezidenti sifatida men chet eldan eng zo'r professor o'qituvchilarni olib kelishga va'da beraman. Men Munxen texnika universitetida 24 yildan buyon mehnat qilaman va dunyoda ko'plab hamkorlarim bor. Maqsadimga erishishda ana shu salohiyatdan foydalanaman. Jahonda ko'plab universitetlar ishga tushyapti, lekin ulardan farqli ravishda Yangi O'zbekiston universitetiga hozir o'zidayoq eng zo'r, eng iste'dodli talabalar kelishi ta'minlangan. Kechagina prezident maktabidagi bitiruv tadbirida ishtirok etib, bunga to'la amin bo'ldim. O'ylaymanki, bu universitet mintaqadagi muhim oliy ta'lim dargohiga aylanadi. Hervorragend und einzigartig ist. Wir sind sozusagen strategisch. Kompaniyamiz Munxen texnika universitetiga qarashli bo'lib, loyihalash ishlarida strategik tezkor hamkor hisoblanadi. Kompaniyamiz prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi bilan birgalikda mazkur universitetning konsepsiyasini ishlab chiqdi va uni amalga oshirishda bevosita ishtirok etadi. Yangi universitetning boshqaruv strategiyasini ishlab chiqish, professor o'qituvchilarni tanlash jarayoni, oliy ta'lim dargohining innovativ yaxlit bir tizimning tarkibiy qismiga aylanishiga ham o'z hissamizni qo'shamiz. Shundagina prezident janobi oliy
vakillari hozir taqdimotda aytganidek, iqtisod va fan o'rtasida ko'prik barpo etilgan bo'ladi. Bu yurtingiz yoshlari uchun juda muhim. O'zbekistonda bu universitet orqali yangi standart yaratish harakatlari olib borilyapti. So'nggi 3 oy davomida agentlik bilan birgalikda intensiv ravishda muloqotlar o'tkazdik. Natijada mutlaqo yangicha yondashuvni ishlab chiqdik. Ya'ni biz universitet faoliyatida ustoz-shogird tizimiga asoslanadigan, ilm dargohining tadbirkorlik subyektlari, zamonaviy korxonalar bilan hamkorlik qiladigan tizimini yaratmoqchimiz. Bu bilan egallangan bilimlarni o'sha vaqtning o'zida korxonalarda amaliyotda qo'llashga erishiladi. Bu universitet shu dunyodagi eng ilg'or universitetlardan hamkorlikda mana xalqaro standartlar asosida raqobatbardosh yuqori malakali kadrlarni tayyorlaydigan zamonaviy oliy ta'lim muassasasiga aylanadi. Birinchi mana shu o'quv yilida asosan 3 fakultetga talabalar qabul qilinadi. Birinchisi bu muhandislik fakulteti va bu yerda biz bir nechta ta'lim yo'nalishlar bo'yicha talabalar qabul qilinadi. Birinchisi bu kimyo muhandisligi, mexanika muhandisligi, elektrotexnika muhandisligi, qayta tiklanuvchi energiyalar, vodorod muhandisligi. Bu agar bunga nazar tashlaydigan bo'lsak, aynan shu mutaxassislarga. Bular bugungi kunda O'zbekistondagi boshqa universitetlarda tayinlanayotgan kadrlar va butun dunyoda eng talab katta bo'lgan mutaxassislar aynan shu sohalarda bugungi kunda tayinlanyapti. Shuning uchun yangi O'zbekiston universiteti ham aynan shu yo'nalishlar tanlangan. İkinci fakültetimiz bu tabii fanlar fakülteti ve bu yerde hurmatli prezidentimiz tomonidan şu alohida fundamental fanlarga e'tibor qaratilgan. Va bular qatori albatta bu matematika, fizika, kimyo va biologiya kabi fundamental fanlar bo'yicha mutaxassislar tayinlanadi. Uchinchi bu yilda mana shu 2021 o'quv yilidan fakultetga qabul qilinish bu boshqaruv fakulteti bo'ladi va bu yerda bizning mana bugungi kundagi iqtisodiyotimiz, ijtimoiy sektor uchun boshqaruv kadrlar tayyorlanadi. Bu yerda biznes va moliyaviy boshqaruv, xalqaro huquq va davlat boshqaruv yo'nalishlar bo'yicha kadrlar tayyorlanadi va kelasi yildan mana boshlab agrotexnologiyalar fakulteti juda bugungi kunda respublikamiz uchun, bizning iqtisodiyotimiz uchun muhim bo'lgan informatika sohasi bo'yicha ham albatta fakultet tashkil etiladi. Bugunning o'zida davlatimiz rahbari yangi O'zbekiston universitetini tashkil etish to'g'risidagi qarorni ham imzoladi. Bu hujjatda mohiyatan noyob ta'lim muassasasini yaratish uchun ham huquqiy ham tashkiliy asoslar belgilab berilib, unda universitetning istiqboldagi barcha vazifalari alohida ko'rsatilgan.